üstüne karakter koymaz ki bunu. Haa. Haa. Onun üstüne kuş atın. Hakikaten yakışım oğlum ben. Tipi de... Tipi yemezsin lan. Allah şahsın. Yaşartamaz. Allah şahsın lan. Hakikaten. Uklarsın sen sanat uklardın değil. Sanat. Yok. Artık şöyle bir sanat var. Ana biz böyle bir işim var. Yok. İyi sürüyor olsun. Yok ha. Azalıktı var. Azalıktı var. Yok o da şunu da içeri. Biraz içeriydim. Hakikaten. Hani seviyorsun derse de bu. Assalamu aleyküm akşamsızlar. Assalamu aleyküm aleyküm assalam. Bir işte böyle. Assalamu Kırgızistan. Özbekistan'dan salam. Aleyküm assalam. Ey. Kaka yakışmışsın. Yakışıramadık da o şükür. Bitta video koydum o zaman bo'lsalaring endi rosa chuvalchangni bepul yenglar yenglar deyman yo'lmaysan здравствуйте здравствуйте из Казахстана братья и сестры я сейчас сделал ролик про аргона в данный момент ассаламу алейкум ой табибим вот сестра которая очень в хорошем состоянии в данный момент для суставов в данный момент один брат сделал такое из Сургандаря, но из Ташкента в данный момент, да. Аргон. А суставов. Эй, узбекчага правильно, фульгас. Когда Алматы, ждем вас. Да, да, я поеду с помощью Аллаха. Да, здравствуйте из Кыргызстана. Здравствуйте, здравствуйте. Бор сахар да вас. Мродарла, хозер. Айон булан таныштырайсызлар, да. Qarayman ekranda teskari qilayin. Ha, erkan ekranda. Sizlar uchun yaxshi bitta yangilikda, yana sustavlar uchun. Для суставов. Вот. Аргон, майс аргон. В данный момент вот. Колено суставы без патологии. Bu xolamiz yaxshi bo'lib ketgan. Chirchiqda Chirchiqqa haftani oxirida boraman. Xola, hayajonlanmay gapiring. Sizga nima bo'lgandi? Shularni ichuvdingizmi? Xudo haqqi to'g'risini ayting faqat. Shu organ terapiyasi 10 yildan beri men tizza bo'g'im kasalidan rosa qiynalardim. O'tirib turishim qiyin. Kechalar uyqum yo'q edi. Ikki tizzam qaqshab og'rirdi. O'tirib turishim qiyin bo'lar edi. Allohga shukr, mana shu dorini ichib men 4 oydan beri ichyapman. Ancha 1 oydanlarda foydasini ancha sezdim. Nima siz boya aytib o'tdingizda, mana og'riq qoldiruvchi qanday dorilar ichardingiz? Og'riq qoldiruvchi men azalektol ichar edim, nima uyquga. Ha. Sonnat ichardim kechalari, shunday. Ha. Nima dedim? Hayajonlanmang, hayajon. Sizda mingga yaqin odam kutib kuzatib o'tiribdi. Hayajonlanmang. Faqat to'g'risini ayting. Yolg'on gapirish kerak emas. Tushundingizmi? Men to'g'risi bor-ku, bayangi sanatga tushib qolgandim. Depressiya holatiga tushib qolgandim. Depressiyaga. Depressiya. Men qanday yuraman, qanday? Ha. Harakat qilaman degan xayollar meni. Ha, hozir yaxshimi turib ko'rsating qa? Hozir yaxshi. Ha, buni bo'ldi, qo'yib qo'ying. Bu reklama bo'layotgani yo'q bu. O'tirib tura olasizmi? Ha, ancha yaxshi. Endi uzrda. Ha? Barakotang. Bo'ldi, bo'ldi, shart emas. Bo'ldi, shart emas. Shart emas. Xullas, birodarlar. Endi bu bir yangilikda, to'g'risini aytsam, onam ham ichyapti bundan. Onamni o'zi ham chuvalchang yeyolmayapti. To'g'risini aytish kerak-da. Onamni o'zi ham chuvalchang yeyolmayapti. Xullas. Nima demoqchiman? Telefon nomerlarini nima qilganman? Telefon nomerlarini. Shush, bo'l. Hozir video qo'ydim, rolik qo'ydim. Здравствуйте, здравствуйте, Рахман. Номеringizni yozib o'ring ichkaga. Yo'q, nomerimni bera olmayman. Shundayga ham juda ko'pchilik bilar ekan, telefonni ko'tara olmayman. Telefonim doim bezvukada. Pochkada kista bor. Manzilda ayting. Manzil nechi pul? Nechi pul siz ayting? Ha, nechi pul siz ayting? Nechi pul ekan bularingiz? Mana kompleks. Ay, telefon qiling, nima qilasizlar? Telefon qilsin. Qatta sotadi tarkibi tabiiy. Tarkibi tabiiy bo'lgani uchun men o'sha rolikda qolyapman.
tarkibi hozir yana uni ekranni teska qilib ko'rsataman. Mana qarang. Ekstrakt sabelnik болотный. Экстракт куркумы. Окопник. Окопник ham zo'r. Boyagi bel og'riq sustavlari uchun, keyin sabelnik ham zo'r. Tushundingizmi? Endi kurkuma antivirusni bu qana mikroblarni yana nimalarni o'ldiradi. Undan keyin qaranglar. Окопник, undan keyin экстракт. Так, брусники, экстракт валерианы, экстракт лаврового листа. Лавровый лист там бальсаларинг обезболивающий. Мы нашли на нас. Противовоспалительный. Хош. Сахар дуда. Худо хохласа хафтан охрода чирчика бораман ушеннан гавлаш верамс. Эрозия хакда айткемман аблипихвай маслан тампон кулу койнге. Буйракка тошны нима кылса булай. Видео койнгеман буйракдаги тошларга. Oddiygina qush tili bor-ku o'shani, sporish deyiladi yoki garet ptichi, o'shani ichishingiz mumkin. Oddiygina hammani hovlisida bor. Qozog'istonda bormi? Toksikoz как можно есть? Toksikoz как можно есть? Обыкновенно полын горки при токсикозе. Вы погуглите токсикоз. Вы бензин нахрена айтинг аргона. Эй, нахрена ничего пыли тавур. Айчики, көпчілік сөйлейді. Bir kompleks mana shu uchchavi mana ikkavi yana nechta bo'ladi buning ichida ey mutaxassislarga telefon qilinglar xullas pochkada kista bor javob bering ko ana ona sok lapuha ya'niki lapuh degan giyoh bor o'shani bargini misrobkadan o'tkazasizda asal aralashtirasiz agar yo'q desangiz yana spirtovoy nastoykasi ham bor bemalol qilishingiz mumkin buni Катаракта. Катаракту үшін видео қиғам, оддегін ана пиозы суы білан, асалды бірге бір қойшы. Ассаламу алейкум ассалам. Салам Питердан. Валейкум ассалам. Русский скажите, сахарный диабет. Обыкновенно сахарный диабет, если у меня очень много результатов от сахарного диабета. Я сейчас один рецепт дам. Ладно. Возьмете неочищенный овес, 200 грамм. 200 грамм. И положите, так, добавите на 4 литра воды. И прокипятите 40 минут. 40 минут прокипятите, а потом выключите через 40 минут. Ну, на мелком огне. Выключу. А потом добавьте 200 грамм семена укропа. Семена укропа. Добавьте, только не кипятите семена укропа. А потом добавьте еще ну, 4 столовые ложки лимонного уксуса. Лимона. Сок лимона. На вечер сделайте, а утром уже будете употреблять внутрь. Один стакан употребляете, выпейте, уже сахар снижится. Вы месяц попробуете, потом спасибо скажете, ладно? Артроз тізі осында, ака черепнойгі нема. Черепнойгі видео қойген ман. Так, салама. Артроз тізі оторысына, қандай кілсам бұлы, бұттырым шишіп кетті. Самарасы ілі, ман чуолчен деген мана, уй шарауытыда бейпөл. Уй шарауытыда бейпөліні. Артроз. Болмаса мана аргонда олас. Ма видео ролик қойдым, оза кіріп көрін. Телефон номерлері ем бар. Хоп. Черепнойгі видео қиген мана, ана оқ тұтты. Nimasini oling, po'stlog'ini qaynatib iching. Artritga davo ayting. Ey, 100 marta aytganman. Artritga. Artritga yo chuvalchang, yo hozir yangi bir ishlab chiqarish qildi bir birodarimiz Argon. Videorolik qo'ydim telefon nomerlari bilan. Toshkentda klinikangiz bormi? Qabul qilasizmi? Yo, Toshkentda klinikam yo'q, xonadonda qabul qilyapmiz hozir. Klinika masalasida qo'ying. Sog'liqni ko'paytirib nima qilamiz yana o'zimizga dushman orttirib undan keyin meditsinada hujjatim yo'q ko'pchilik so'rayapti-yu men aytayman sizlarga men medik emasman men tabib emasman men sizlarga kitoblardan o'qib o'rganib sizlarga bepul tavsiyalar beraman xo'pmi toshkentda qabulimiz bor bir tabib bilan birga ishlayapmiz chirchiqda xudo xohlasa sertifikat ya'ni diplom haqida nima qilyapman o'qiyapman tabiblikka baribir o'qib olish kerak ekan hujjatim bo'lgandan keyin bitta ofis ochamiz ya'niki avtovokzal toshkent avtovokzaldan bitta ofis ochamiz ko'riklar bepul bo'ladi aytib qo'yay ko'riklarimiz bepul tavsiyalarimiz bepul lekin giyohlar pullik bo'lishi mumkin ya'niki bizlar bir kishi bo'lib ishlamaymiz giyoh teruvchilarimiz bor o'zi alohida
aytib qo'yay. Hamma narsa bepul. Ya'niki, qabul bepul, lichni o'zim bepul hamma narsa. Anavlar, ya'ni tavsiyalar hammasi bepul. Bilganimda bepul tarqataman. Tushundilaringizmi? Так. Палип-паль, тахикардияга нима қилиш керак? Тахикардияга оддигина, эй, цветки красные, кровавые боярышника. Оддигина. Йоқ, аптекада йоқ артед. Ана сингнам, сингнам опаммисиз? Аргон аптекаларда йоқ. Chuvalchang bilan tuzalganlar bormi? Juda ham ko'p, sizga endi isbot dalil qilish shart emas. To'g'ri tushunasiz. Chunki men chuvalchang sotmayman. Birinchidan, sizga xohlasangiz yeng, xohlamasangiz yemang. Men shuning uchun videorolik qo'ydim. Xohlamaganlar uni argondan olsin, bemalol. Lichkaga kirmayman, SMS-ga ham javob bermayman. Umid 13:12. Lichkaga kirishga vaqtim yo'q. To'g'ri tushunasiz. Anginaga. Anginaga video qo'yganman-ku. Baraka top ko'rlar. Sholchanda parashok qilib ichsa bo'ladimi? Sholchanda parashok qilib ichsa bo'ladi. Xudo xohlasa agar yana bitta niyatimiz bor. Shu ustida ishlayapmiz. Ya'niki chuvalchangni parashok sifatida, ya'niki kapsula sifatida chiqarishga harakat qilyapmiz. Ya'niki bemalol shuni yutasiz, 15-20 kunga og'riqlardan ham qutulasiz. Keyin yana 1 oy, 2 oy davom etsangiz har qanday kasallikni xudo xolasa ekstrakt ekstrakt. U degani 100 kilo chuvalchangdan 50 kilo chiqadi ekstrakt. To'ppa-to'g'ri. Kreatinni qanday tushiramiz? Kreatinni tushirish usuli birinchi navbatda dieta, undan keyin chirchiqqa baribir borishlariga to'g'ri keladi. Chirchiqqa. Chunki kreatinni tushiradigan tabib, Rustam tabib o'sha yerda. Sizlarga yanaki ravo degan giyoh bor, undan keyin yana bir ikkita giyohlar bor, damlamasi, damlamalar qilib ichirasizlar. Burun qonashiga yosh bolaga nima qilsa bo'ladi? Oddigina podorojnikda suvni siqib burunga tomizing. Bemalol. Da tomizing undan keyin qon to'xtatuvchi, ya'niki krapiva qichit qo'yib bor-ku. Ana shuni ichirib turing, mana shunday. Aka onamni bezi bor ekan, maslahat bering. Qanday bezi, Nortoy? Qanaqa bez? Siz TikTokga chiqar edingiz-u, Instagramga chiqish mumkin emas, birodar. Badandagi yog'lar bez bo'lib qolgan, ya'niki teri ostidagi jirovik, to'g'rimi? Dieta qilib arg'ilash kerak, yog'larni yeritish kerak. U menga ухо болит с детства, хронически постоянно гной течёт. Брат или сестра, не знаю, вы Ну, это отит, да? Если гной. Вы в первую очередь обработку сделали водородом перекиси, а потом, знаете, сок лука капайте, почитайте, братья и сестры, почитайте. Аллергия хакда, эй, оддигина пьезды пусть на оборку, оддигина пьезды, видеоклама бу хакда, allergiya haqida bitta nima yozinglar, kommentariy yozib qo'yinglar. Piyozni po'stlog'ini ichib yursangiz ham allergiyangizdan qutulasiz. Men aytganman, gijjalardan xalos bo'ling, yantoqni damlab ichib yuring. Chunki yantoqni o'zimiz tikan bor-ku, o'shani damlamasi stafilokok, streptokok shunday narsalarni, bakteriyalarni o'ldiradi. Allergenlarni, ya'ni allergiyani allergiya qo'zg'atuvchilarni. Так. У меня мало глаза плохо видят из-за сахарного диабета. Бигзор! От сахарного диабета, да я уже 100 видео делал. Брат, полистай, пожалуйста. Узбек, бой устрышки. Савзаны, куброг ешкерек. А как киста гадава борма? А киста, каерда, матка дамы, борда волосы. Болиголов настойка, ее чистотельная настойка. Хам и челады, янки, том челады, и челады, хам спринцева не надо. Так, пищевая аллергия, как лечить? Гульнур Акбар, внутрь надо очищение надо, а надо очищение крови.
А как очищать кровь? Обыкновенно. Отвар корень лопуха. И, я уже сказал, отвар луковой шелухи тоже очищает, очень хорошо очищает шелуху. Я сейчас вам покажу вообще-то. Так, смотрите. От аллергии, бродерлар, русча айтаман, аллергияга, яна бир ikkita narsalarga, хопми? Қарайлар. Атайлаб олып қойгандым-да. Хош, мана. Но именно луковая шелуха содержит гораздо больше минералов, чем сам лук. Она является профилактикой гриппа для ротовирусной инфекции. Так. Десны избавляют от грибков, болезней, молезы, перхоти, фурункулов, бородавок, дерматитов и многих других заболеваний. Средства из шелухи, а обычно репчатого лука, используются для профилактики и лечения бронхитов. Бронхиальная астма. Ой, от дигина пьезды пьезды, кучину курябсаларма. Эй, май юзмартайте, ман, ой. Мана. Бронхиальная для восстановления мужской силы, эркогляр ученам, нормализация менструального цикла. Эй, айолла, анаке. Хайс цикл бузульгенда. Луковая шелуха полезна при воспалении мочевыводящих систем и запорах. Луковые настои позволяют навсегда забыть от аллергии. Мана аллергия дам ктуласила. Манакей. От аллергии. Положительно влияет на сердечно-сосудистые системы. Вот. Доказано, что с помощью луковой шелухи можно оздоровить весь организм. Произвести его очистку. Важно, что луковая шелуха не имеет практически никаких противопоказаний и побочных действий. Мана курябсаларма, буны ман йозмаган ман. Буны сызарги хич кандай доктор айтмайды. Никакой доктор не будет говорить вам. Йох, тошкенге киганым йох, йох, йох. Ман хозыр нума даман. Вообще-то, чундалар из-за, отдигина пьезды пьезды. А, канды и члады, дуньо, отдигина, чуне пьезды пьезды пьезды, у нас там ярым литр гитайляйс, хохлайн дамлай, хохлайн бртт кайнаты волим. Чунды из-за, кып-кызыл вилар, бірсот турсын, 100 грамм ичит бюрин, юрагдагы тромбрда ям яхшықла, танзилетті ям яхшықла, керек өзі. Отдигина пьезды пьезды, уырган илерсілар, амылтым оз. Семирш керек, ана мақылдысам болады екен. Семирш үшін аваламан гиджеладан халос болыш керек. Жауап бермассыз екенсін. Йо, бұрында, тоғыр түшінің, менті одам тұрыпты. Қандай жауап берей? Аллергияге пиос пөстіден қандай фойдаланады? Йо, Аллах, Аллах. Чойда қылып ішін, бірекет топ көр. Боларарда гиджаны түшіршке қандай қылып? Bolalarda gijjani tushirish uchun sabzini soki ertalab och qoringa 1-200 gram sabzi sokiga 100 gram endi yosh bolani yoshiga qarab eng yosh bolalarga 75 gram 100 gram 150 ana shunday ko'tarilib ketaveradi yoshiga qarabda masalan 4-5 yoshlar bo'lsa 75 gram ana shuni blenderga ikkovini sabzini soki ana oshqovoqda urug'ini hozir tayyorlari chiqa ana shuni aralashtirib blender aralashtirib 1 soat ichiga yedirib bo'lasizda 2 soat hech narsa yedirmaysiz. 2 soat. Tushundingizmi? O'shandan keyin 2 soatdan keyin slabitsilni berasiz. Ya'ni ichkini ketkazaydi bu. Tushundingizmi? Shunday qilasiz. Keyin 15 kunlar atrofida mana shunday takrorlash kerak. Gepatitni nima qilamiz? Gepatitga, jigar sirroziga davo bor, baraka topkurlar 100 marta aytganman. Davo bor. Kelinglar, dorini qilib beramiz. Tushundingizmi? Jigar sirrozidan qo'rqib o'tirmanglar bizlarda. Vichka salaga lichni bormi? G'am yemang. Uchrashing aytamiz, berga ommaga ayta olmayman. Bu qo'q kasaliga nima tavsiya qilasiz? Agar bepulini istasangiz, bepuli bor. Bepuli nima narsa? O'zimizda qo'ytgan bor-ku. Qo'ytgan. Ya'ni hozir ko'rsataman sizlarga. Durnishnik obikhnovennyy deydi buni. Bu qo'qqa video qilaman deyapdim, video qilaman nasib etsa. Hozir men sizlarga nima qilaman? Qarang. Tak. Дурнишник обыкновенный при зобе. Согласно источнику remedium.ru, дурнишник обыкновенный называют в народе зобник. За способность исцелять зоб. Растение способствует уменьшению размеров щитовидной железы при зобе и обладает антисептическим, противовоспалительным, слабым обезболивающим, патогонным и жаропонижающим действием.
Tushundilaringmi? Endi sizlarga qo'yitganni rasmini ko'rsatay. Durnishnik obyektivniy foto. Kimdir kulishi mumkin-da? Ey, sizlarga o'zimizni qo'yitgan, hozir ko'rsataman. Uni qaraydi. Mana o'zimizni qo'yitgan. Ey, tulib yotibdi. Agar bilganlar bor-ku, buni bu haqida bilganlar buni paxtani ichidan hammasini mana ko'ringlar. Paxtaning ichida o'sadi. Buni bilganlar hali pishsin, o'zim taydan chopib ancha yig'aman. Rossiyada sotiladi bu. Bilasizmi? Rossiyada buni pachkalab-pachkalab sotiladi. Lekin biz bilmaymiz buni. Zobni ko'zini o'yadi. Zobdan tashqari bir narsalik tish og'rig'iga, biror tish og'rig'iga qaqir mana shuni. Mana shunday tishlasangiz tishingiz og'rib qoladi. Tushundingizmi? Sayramga, sayramga hali oy oxirida boraman, xudo xohlasa. Nasib etsa. Mana shuni o'zingizni qo'yitganda haqida izlaninglar. Ancha qo'yitgancha tishingizga bo'lsak, tishingiz og'rib qoladi. Tushundingizmi? Toshkentga hafta oxirida boraman. Tushundilaringmi? Sizlar hech qanday doktor buni aytmaydi, baraka topkurlar. Bu durnishdan, ya'ni o'zimizni qo'yitgan haqida agar kitobdan anavi qo'y o'zimizni qo'yitgan haqida o'rgansalaring, ey, tomoqdagi rakni ham davolar ekan. Ishonasizlarmi? Tomoqdagi rakni yana tish og'rig'i, yana bir turdagi kasalliklarga davo bu. Так, er xotin jinsiy shamollashganini nima tavsiya qilasiz? Так, er xotin jinsiy shamollashganini er xotin jinsiy shamollash. A o'shani kasallikda oti nima? O'sha kasallikda oti. Agar bilasizmi? Diversil visokiy degan, ya'ni qora andizni damlab iching, bir choy qoshig'ini 200 gram damlab 50-50 kun davomida. Yoki bir qaynatib olib boring, bir choy qoshiqda maydalanganini. 200 gramga ichib turing, viruslarni o'ldiradi. Ham yuvish kerak, boyaga sprinsovaniya qilish kerak. Kim kafolat beradi o't o'lanlardan odam o'lmasligiga? Setora Anvarova, bilasizmi, o't o'lanlar o'lish uchun chiqarilmagan, baraka topkun. Kafolat xudo beradi, tushundingizmi? Istamasangiz qilmang. Sizga hech kim majburlayotgan yo'q. Boring endokrinologkami nima? Endokrinologga boring, uchrashing, sizga nima ana xalaqit beryapti? Suring bu yerdan. Yo'qolib qoling. Tushundingizmi? Kim kafolat beradi emish? Tavba qildim. Tak. Angina, anginani, ey, bir umrga yo'q qilish uchun oddiygina aviatsionni kerosin bor-ku. Oddiygina kerosinni qilasiz. Angina, angina yo'qolib ketadi. To'pa to'g'ri, sitora jinni. Bu Ibn Sinoning kitobida olingan, baraka topkur. Sitora, tushundingizmi? Buni men o'ylab topmaganman-ku. Doktorlaringiz qayerdan o'qiyapti, kitobdanmi? Kafolat, kafolat. Hayronman qolaman, odamni asabiga tegaysizlar. Tak. Undan keyin nima deyatuvdim? Odam chalg'itadi-da ana shunday negativlar. O'ng qo'lda ichyapman. Tak. Nima haqida gapirayotdim? Undan tashqari, oddiygina ko'cha-ko'yda meni bilasizlarmi, nima? Uy sharoitida bepul davolaning, meni nimamda? Uy shayti. Hozir termizdaman ayni damda. Bo'ldi, sitorani so'kmanglar. Endi adashim gapirib yubordi, mayli. Chuval chayni marazillikda saqlasa bo'ladi. Bo'ladi. Doridan o'lib ketdi qancha bola? To'ppa to'g'ri, doridan o'lib ketayotganlar qancha? Jigarni orqaga urasizlar dori darmon ichib. To'g'risini aytaman-da. Gemoroyga mana shunday zo'r narsalar bor, yanaki bor-ku. Hozir bitta emas, mana shunga o'xshagan stop, hozir aytaman, stop ugri. Stop ugri degan narsa ishlab chiqardi mana birodarimiz. Uni chiqaray desam, o'zimni jiyanimga kechagina jo'natdim-da o'sha stop ugri degan anaundan. Hali e'lon beraman bu narsani, chunki ulgurmay qoladi. Stop ugri degan mas ishlab chiqarildi. Jiyanimda qiz bo'ladi. 4tami 5ta ugri bo'lgan ekan. Kecha berib yuboruvdim, kechasi kirsovun bilan yuvib, boyagi masdan shunday surtibdi, ertalabgacha bitta ham yo'q.
Hozir aytaman, ey rasmga tushmay. Yo'q, вообще effekti zo'r ekan. Shuning uchun ishonganim uchun aytayman. Bir kechada. Bir kechada yo'qotibdi boyaga. Endi ugrolar uchun uf, o'zishga tavsiya. Sabr qiling, o'zishga video qo'yganman, ko'ring. Bir kechada ugrlarni yo'qotibdi. Jelichni puzirda polip bor. Buni o'qib o'rganaman. Siz o'shangacha bunday qiling. Jelichni puzirda polip bo'lsa, men video qilganman, agar ko'rgan bo'lsangiz. Oshqozondagi, ya'niki shu kekirdagingizdan bag'i har qanday o'simta, har qanday shish, opuxol lar bo'lsa agar podorojnik borku, oddigina podorojnik, ya'niki zubturim, ya'ni bargi zub, qozoqchasiga aytaman, 40 tomir o'shani suvini asalga aralashtirib, ya'niki bir osh qoshig'ini bir ozroqgina asal shira bo'lishini yechib, achchiqroq ana shuni ichib ko'ringlar, bepulku. Zarari yo'q. Gemoroyga luba, gemoroyga bor, qaranglar, uy sharoitida kerak bo'lsa, ko'p marta aytganman. Agar uy sharoitida tashqi gemoroy bo'lsa, osh sodasiga o'tiring. Agar yo'q, bo'lmaydi, ya'ni osh sodasiga o'tiring degani bir osh qoshiq osh sodasi, choyni soda deydi. 1 litrga iliq suvga solinadi, o'tiradigan vanna qiladi. Tushundingizmi? Bir kechada o'zi effektini bilasiz. Masalan, menda ham chiqqan, bir kun o'tirganmi, o'zi yo'qolib ketgan shuni. Shuning uchun ishonaman. Soch to'kilishiga video qilganman, ko'ring. Papilomalarni qanday ketkizsa bo'ladi? Papilomalar viruslardan bo'ladi. Ya'ni bu endi papilomalar, to'g'rimi? Uning uchun chistatel nastoykasini yoki chistatel degan giyoh bor, o'shani bir choy qoshig'ini 200 gramga damlab, o'zi achchiq narsa, ko'pi zahar aytib qo'yadi, perdozirovka bo'lmaydi. Ana shuni solib damlab, kun davomida 3ga 4ga bo'lib ichib yurish kerak, lekin uzoq muddat ichib yurish kerak. Jigarga ham foyda. U bekordan bekor bo'lmaydi. Jigar faoliyati buzilgandan papilomalar, ya'ni virusda ular padargalanat. Tashqaridan bo'lsa, voyaga aptekadan, mayli, apteka ham pul ishlatsin. Aptekadan chistatel nastoykasini olasiz, tashqaridan quydirish mumkin. Tojikmisiz? Tojiki namedonam, birodar, tojik emasman. Vitiligoda 2 turi bor. Davolanadigani bor, davolanmaydigani bor. Agarda sizda vitiligo bo'lib, igna urgan paytingiz, ya'ni oddigina shpritsda ignasi bor-ku, yoki bironta bir ignani shunday tiqsangiz, qon chiqsa, uni davolasa bo'ladi. Agar qon chiqmay, sariq zardob chiqsa, uzr. Xudoning ishi. Artrit va poliartritga qanaqa dori bor? Birodar, artrit va poliartritga chuvalchangdan zo'r yo'q degan mana, ko'pchilik chuvalchangni yolmayapti, qusyapti, so'kkanlar qancha bo'ldi. Shuning uchun men bitta video qo'ydim hozir, bu oxirgi videom. Argon. Bu reklama emas, menga 1 tiyin pul berib o'tkazib qo'ygan joy, to'g'ri tushuninglar. Men reklamachi emasman. Men sizlarga tanlash imkoniyatini beryapman. Tushundingizmi? Tanlang chuvalchangingiz. Poliartrit, artrit bo'lsangiz, yo'lmadingizmi? Argondan sotib oling. Plus ko'p. Tushundirdim-a? O'ng qo'lda ichyapman, o'ng qo'lim mana bu. Tizza Minsk yorilgan, birodar. Chuvalchanging serial. Psoriazga, buyrakka, hammasiga video qilganman. Kista miomani ham davosini ayting. Kista mioma davosi bor, baraka topkurlar. Baygalov nastoyka, lekin spirtovoy nastoyka u. Shunisi bor, tomchi-tomchilab ichiladi. Ham spritsvini qilinadi. Bo'g'oqni davosi nima dedingiz? O'qimayapsiz, birodar. O'qiyapman, birodar. Endi 1000 ta odam bor, to'g'ri tushuning. Qorasonni davosi bormi? Bor qorasonni davosi. Bu gangrena, to'g'rimi? Gangrena demoqchimi, siz astmani ham, boyaga durnishnik bor-ku, ya'ni o'zimizni qo'ytikan. Ana shu ham astmani davolaydi. Qo'ytikanni ana usini aytmadim-a sizlarga. Qanday qilib ichilishini. Qo'ytikanni bilasizlar-a? Durnishnikdan, hozir ko'rsataman. Qanday qilib ichishini aytmabman sizlarga. Ham astmaga ham yaxshi. Astmani ham davolaydi. Astmani davosi bor, hech ham yemaydi. Hozir aytaman. Дурнишник лекарственный фото.
o'zimizni qo'ytgan astmani ham davolaydi. Hozir ko'rsataman, qanday ichilishini ham ko'rsatib aytaman keyin. Mana keyin. Qo'ytgan bor-ku, durnishnik, lechebniy svoystva. O'qinglar, mana brat va sestra. Vy pogooglite durnishnik, lechebniy svoystva. Ey, baraka topkurlar. Mana, mana shunday narsa. Ko'zini o'yadi. Tushunlaringmi? Buni tagidan chopasizlar-da, endi pishgandan keyin boyagi yam yashil bo'lib turadi-ku, tikonlari ham bo'lsin. Xo'p. Tagidan chopasizlarni yuvib, tozalab, quritib, soyada quritib, ya'niki, soyada quritib, bir osh qoshig'ini 200 grammga solasizlar, 10 minut sekin qaynatasizlar. Sekin qaynatgandan keyin endi suzib olib, ya'niki, nastoyat protsedi deydi-ku, damlab qo'yib, suzib olib 50 grammdan 4 mahal ichasiz och qoringa. Tushundingizmi? Homilador ayol bosh og'risa nima qilish kerak? Homilador ayol bosh og'risa oddiy usulni aytaman. Oddiy usuli o'zimiz nima bor-ku? Karamni bag'riga. Karamni bag'rini ro'molingiz tagida endi o'zbek ayol ro'mol to'qadi-ku. Ro'molni tagiga bo'yaga karamni kechasi baylab yoting. Oddiygina karamni bag'riga. Listya kapusta deydi. Tushundingizmi? Bo'ylab yoting yoki boshingizni boshingizni zardobga yuvib oling. Zardob. O'zimiz qatiqda chiqadigan zardob bor-ku, o'shalarga. Yo, Sanjar Ziyodulloy, bashaningga sike deb so'kinish kerak emas. Men sizni blokirovat qilaman. Nima uchun so'kasizlar, hayronman? Nima uchun so'kishadi odamlar? Men yomonlik qilayotganim yo'q-ku, birodarlar. Nima uchun so'kasizlar? Jonlaring sog' bo'lsin. Ha? Jiraviksonda bor. Bu meditsina ham ojiz buni nima uchun chiqayotganini ham hech kim bilmaydi. Serioz narsa. Endi seriozni qaysi ma'noda seriozni? Просто yo 40 tir bo'lib taylash kerak. Endi Ibn Sinoning kitobida nima deb yozilgan? Boyaga ploskiy narsa, tangami, qurg'oshini yubka qilib bog'lab yurish kerak. Bir dunyo narsada xullas. Shuning uchun video qilmayapman uni. Zob haqida aytib o'tdim bo'ynagina. Корни лапчатка белая. Так, корни лапчатка белая degani g'ospanja tomiri. Zob uchun yaxshi. Endi pulligu. Chunki pulga sotiladi. Men sotmayman, lekin sotuvchilar bor. Bepul usulini o'zimizni qo'ytgandan aytdim. Videoni qo'yib qo'yaman, kerak bo'lsa ko'rasizlar, xo'p? Так, o't toshida operatsiya davo bormi? Bor. Bor davosi. Ya'niki bir oy yoki bir oydan ko'proq davomida oq non yemaysiz. Ya'niki shirinlik yemaysiz, go'sht yemaysiz. O'sha bir necha hafta yoki oy davomida sabzini soqi, qizil lavlagini soqi, bodringni soqi, xom holatda kuniga yarim litr, 1 litr bo'lsa ham ichaverasiz. Meva sabzavot xohlagan narsangiz deng. Faqat oq non, qora non yeyishingiz mumkin. Oq non, shirinlik, go'sht yemaysiz. Hamma joyingiz soz bo'ladi. Mana shuni bilan ham ozasiz. Organizm butunlay tozalanadi. Jigaringiz qizbalan jigaraydan bo'ladi. Mana shunday bo'ladi xullas. Aka, kitobda yozilgan narsani aytayman, birodarlar. Tushundingiz, ha? Yuzimda dog' qolgan, homilador bo'lgan vaqtda nima qilsam bo'ladi? Video qilaman, xo'p. Bu narsa hamma narsaning vaqti bor. Men bitta video qo'yganman, agar ko'rsalaringiz. Rus tilida ham o'z faqat rus tilida qo'ydim shekilli. O'zimiz zarpichak bor-ku, zarpichak. Ana shuni damlab iching. Xo'p. Aytib o'tganman. Так, uyqudan turganimda juda achchiq bo'lib turaman. Ovoz, og'iz, ha, uyqudan turganimda og'iz juda achchiq bo'lib turaman. Nima qilsam bo'ladi? Birodarlar, kechqurun Faxriddin 23:23 ovqatni kamroq yeng. O'tingiz to'lib ketgan. O'tni tozalash kerak, jilchigonni kerak sizga. Jilchigonidan safro haydovchi video qilganman uy sharoitida oddiygina yoki piyozni po'slog'ini iching damlab yoki sikoriy bor-ku, ya'niki hozir aytaman o'zbekchasini. O'tirmaydi, sikoriydi. Talxa deydi,
Yana sachratka. Ana, sachratkani. Sachratkani damlab ichi. Rahmat Nodir Odilov, rahmat. Iltimos faqat negativlar. So'kmanglar, men sizga yomonlik qilayotganim yo'q-ku. Yo'q, Chimkentda emas, men Chimkentga endi oyda oxiriga boraman. Vaziyatga qarab. Oyoq, son, yomon og'riydi. Sababini topish kerak, Oybek. Shpora uchun gepatitsiya ne problema. Shpora uchun video qo'yganman. Oddigina asal bilan ana uni dengiz tuzini aralashtirasizda, yaxshi oyoqni vanna qilib, endi sal eritib, ana shuni tuz bilan asalni aralashtirmasin, tovoningizga surtib, yaxshilab klyopka bo'lib, ana qilib o'rab qo'ying. Kunlar davomida yaxshi bo'lib ketasiz. Tushundingizmi? Unaqa odamlarga e'tibor bermang. Ya baribir odam ko'ngliga tegadi-da, to'g'ri tushuning, Hirmatova. Как похудеть? Да, утром вы, если хотите похудеть, ну, это, ну, бесплатные. А то есть, платные тоже есть для похудения. Похудеете, и у вас кожа становится очень как, ну, красивая, румяная будет. Надо пить эти сбор травки и мазать на лицо. Во будет, как девушка станете. А бесплатные в домашних условиях, что надо? Салаты, тыквенный сок. За 20-30 дней уже во будете. Фигурин станете. Тыквенный сок. 200 грамм утром, 200 грамм вечером. И в течение дня, ну, салаты, фрукты какие-то, только черный хлеб, не надо мяса, апельсины. Надо месяц попробуйте. Или на 200 грамм кефира добавьте одну, ну, без горба, без горба, одну чайную ложку имбирь, ну, горько это, а с кефиром пойдет. Имбирь и корица, есть же корица. Добавьте немножко, потом красный перец. Да немножко, чуть-чуть. Перемешать утром, и все, до обеда ничего не есть, не ешьте. Похудеете, не горюйте. Ham belim og'riydi, nima maslahat berasiz? Yotsam ham egilib ish qilsam ham belim og'riydi. Bilasizmi? Siz sveji borku, sveji suyilgan qo'chqorni dumbasini shunday parra qilib, shunday kelsangda belingizga bog'lab yuringda. Agar vaspaleniya bo'lsa, o'sha vaspaleniyani oladi. Tushundingizmi? Endi usullari ko'p-da, u aytaman desam bir dunyo. Endometriozni qanday qilib daralasa bo'ladi? Chistotel. Chistotelni bir choy qoshig'ini 200 gram damlab ichaman yurasiz, ham sprintsivanie qilyapsiz. Bu birinchi usul. Undan keyin ACD, fraksiya 2 degan narsa bor, veterinariyada sotiladi. Mana shunday narsa. O'shani ham ichasiz, ham sprintsivanie qilasiz. U video qo'yganman bu haqida. Psoriaz davosini aytingchi. Psoriaz davosini 100 marta aytganman, yana bir marta aytaman. Korin lapuxa. Mana shunday. Bosib-bosib iching korin lapuxani. Ya'ni qarqis tomirini qaynatib ichish kerak. Masalan, bir osh qoshig'ini 400 grammga deyapti. Agar sizda korin lapuxa ko'p bo'lsa, beminnat bo'lsa, Qozog'istonda rosa ko'p ekan korin lapuxa. Mana shunday. 2 osh qoshig'ini 400 grammga qaynatib iching. Ruschani ham yirtib o'rasiz. Endi harakat qilaman. Akajon, fibromiomaga davo bormi? Bor. Aytdim, baligalov nastoyka. Так, psoriazni qanday ketkisa bo'ladi? Endi hozirgina aytdim shuni. Xumora. Hozirgina aytdim. Psoriazga juda ko'p aslida. Psoriaz davosi juda ko'p vaqt kerak. O, korin lapuxani aytganman-a. Gepatit B, D dori bormi? Iltimos ayting. Feruza bor. Feruza 1992. Toshkentga borib olay. Endi agar Termizda bo'lsangiz, aytardim. Keling uyimga deb, uyimga hozir 100 ta turibdi, 100 pachka turibdi. 20 pachkasini olib ichsangiz agar, 20 pachkasini 6 oyga yetadi sizga. Mayli 1-2 pachka qo'shib ham beraman. Jigar sirroz bo'lsangiz ham tuzalib ketasiz. Siz ishonavering, Xudo xohlasa, jigar sirroz bo'lsangiz ham tuzalib ketadi. Chunki bizlarda hozir Sayramda, ya'ni Chimkentda 4-darajali
Цирроз печень бўлган, яъни жигар цирроз бўлган одам тузалиб кетди. Ўшани организовать қилди, сайрамга бордик, ўша ерда уйда одамларни қабул қилдингизлар. Тушундингизми? Nafas yo'lida papiloma nima qilsam, nafas yo'lida papiloma chiqqan bo'lsa, podorojnik suvidan iltimos ichib ko'ring. Podorojnik borki zub turib. Zub turib, o'shani sokini chiqarib, misol ukadan chiqaring bir osh qoshiqdan. Iching uch mahal. Iching, bepulku, ichib ko'ring. Torch infeksiyasiga qanday maslahat berasiz? Torch infeksiyaga hozir sizga bor xullas. Bor. Lichkaga kirmayman, Anvar, to'g'ri tushuning, vaqtim ham yo'q, qayerdan kirishni ham bilmayman. Bering iltimos, lichkangizga yozibman. Aka meni yozganini ham bir qarang. Bosh aylanishga nima sababdan? Bosh aylanishi yo'l davleniya tushib ketgandan bo'ladimi kana? To'g'risi unchalik tushunmayman unisiga, bosh aylanishi. Yo davleniya ko'tarilganga, davleniya ko'tarilsa bosh og'riydi. Davleniya tushib ketsa bosh aylanadi. Bir davleniyangizni o'lchatib o'ring, nigosha. Etak kir kelganda bosh og'risi emnadan. Etak kir kelganda yana menstruatsiya bo'lganingizdami? Shunday tushunamanmi? Nargiza Japarovna. To'g'ri tushundimmi? Ayni boshingiz og'riydi. Agar boshingiz og'rimagan holda tinchgina og'riqsiz o'tsin desangiz, o'zimizda limon o't borki, ya'ni milissa likastivni ham. Ana shundan iching, qaysi kunlaringiz og'riqsiz o'tadi. Hafta oxirida boraman, Elyor Abdullayev. Hafta oxirida. Bu o'sishga maslahat. Bu o'sishga sabzi soki sayramdanmisiz? Yo'q, sayramdan emas, Termizdanman. Tuxumdon shamollashiga takror bo'lyapti. Nima maslahat berasiz? Tuxumdon shamollashiga Mustafa. Tuxumdon shamollashiga Mustafa, siz menimcha siz ayol kishi bo'lsangiz kerak. Tuxumdon shamollashiga eng ma'quli bilasizmi, protivovaspalida uy sharoitida eng arzon piyozni o'zini po'stini archmasdan turib, shuni 4 ga bo'lingda, 1 litrga ham, yarim litrga bir 15 minut qaynating. Ana shuni kun davomida ichasiz. Zo'r protivovaspalitetli. Mana shunday. Tushunadim. Tak. Ya, uyimda manzilimni bilasizlarmi? Endi sharoitim yo'qda, moddiy na 8403. Endi uyimda to'g'risi odam qabul qila olmayman. Unchalik sharoitim ham yo'q. Uyim ham jamda shikarni emas. To'g'risi o'zi qishloqni bo'lasiman. Qishloqda turaman. G'irt qishloqman. Shuning uchun uyimda qabul qila olmayman. Qabulim bepul aytib qo'yay. Bilganlarimni bepul bo'lishaman. Chunki men Xudodan so'rayapmanki, Alloh menga nima berginki? Ilm bergin. Ilm berginki, odamlarga yordam bera olay. Tushunyapsizmi? Endi daromading qayerda? Ya'ni negativlarga aytaman, daromading qayerda? Sen qanday bepul qilyapsan? Bir narsalar desa agar, Xudodan o'shani ham so'raganmanki, oilam, o'zimda rizqim sani bo'yningda. Tushuntira oldimmi? Xudoga shukr, o'shandan keyin shu niyatni qilaman-da, niyatim pul ishlash emas. Yo'q. To'g'ri tushuninglar. Shuning uchun ilm olyapman, odamlarga bepul tarqatyapman, menga Xudoning o'zi yetkazyapti. Tushuntira oldimmi sizlarga? Rizqim o'shandan beri juda ham yaxshi. Rizqim yaxshi. Chunki tabiblar bilan birga ishlayapman. Ish qilib rizqimni berib turibdi Xudo. Tak, ich o'tishiga, ketishiga qarshi nima qilsa bo'ladi? Baraka topgur jahon. Yamtoqli davlabiching. Yamtoqli o'zimiz tikamdi. Tak, G'aniyeva, mastopatiya nima qilsa? Mastopatiyaga baraka topgurlar. Ko'kragingizga ana uni kechqurun. Nimani karamni bargi bor-ku, ya'ni listya kapusti. Kitobda yozilgan, aytayapman dadam. Listya kapustini, ya'ni karamni bargini ezing. Yumshoqroq bo'lishi uchun. Masalan,
endi ko'kragingizga qattiq narsa karadi, bariga ham qattiq. Mana shunday bo'lib qolsin. Yoki 2 minut bir qaynoq suvga tiqib turing. Ana shuni keyin endi suvlarni nima qilib artib olib, agar suvga tiqsangiz, qaynatilgan suvga tiqsangiz, suvlarni artib olib, namini qochirib, agar essangiz, ya'ni xamir yoygich bilanmi, molotok bilanmi yumshoqroq qilish uchun asalni surtingda ko'kragingizga qo'ying. Xudo xohlasa praktikamda bo'lgan bu narsalar ichidagi yiring bo'lsa ham yiringini tortib oladi. Tushundingizmi? Fibroma davosini aytmadingizki. Fibroma deganingiz endi matkada miyomaga o'xshagan narsami? To'g'rimi? Menga dehqoncha. Men o'zim bir qishloqdaman. Qishloqda yashayman. Menga dehqonchalik tushuntiring. Fibroma ko'krakdami yoki matkadami? Yurak og'rigiga nima qilsa bo'ladi? Davleniyangiz tushgan bo'lishi mumkin. Davleniyangiz. Tak. Qonim quyuq. Qoningiz quyuq. Yozmani davo. Yozmani aytganman. Podorojnik yoki podorojnik suvi yoki kartoshkani suvi yoki oblepixovaya masla. Tushundingizmi? Xo'sh, qachon kelasiz va necha kun bo'lasiz? Chimkentgami? Oyda oxiriga to'g'risi borishga harakat qilaman. Nilufa oyda oxirida. Oyda oxirida nasib etsa. Aytaman, nimaga o'qimayapsiz? Chuvalchangni grijaga triklayn. Yo, triklayn ishi shart emas. Qon quyuqlarga. Oy, baraka topgan. U Umida Mansurovna. Oddiy usulni aytaymi qonni quyuqlagan? Yoki piyozni po'stlog'iga chismoqni po'stlog'ini qo'shib, damlab, ana shuning uchun ana g'irt bepul sizlarga, g'irt bepul. Chismoqni po'stlog'i chismoqni o'zidan kuchliroq. Piyozni po'stlog'i piyozni o'zidan kuchliroq, ham vitamini ko'proq. Tushuntira oldimmi? Ana sizga g'irt bepuli. Musurga chiqarib olasizlar? Musurga chiqarmanglar. Yana aka, yana yo'q, bo'lmaydi, qo'limdan kelmaydi desangiz, uni ham oddiygina sabzini soki bilan qizilchani soki, ya'ni lavlagini soki. Tak, yana qanday? Ko'p o'sirishga davo bormi ekan? Tak, birodarlar, yomon gap yozmanglar, blokirovat qilib tashlayman. Limon, chesnok, asal va piyoz po'stlog'i bir xil rezultat beradimi? Albatta. Endi agar davleniyangiz bo'lsa, menimcha bo'lsa kerak yana. Chunki piyoz po'stlog'i, ya'ni chesnok hammasi davleniyani tushiradi-ku. Ko'krak saratoni uchun maslahat bering, operatsiya bo'ladi yaqinda. Kestirmasdan davo bormi? Bor. Hasan Po'latov. Bor, ko'krak saratoniga rezultatlar juda ham ko'p. Hozir endi Telegram rasmlarimizni mana bu telefonimda, bo'lganda ko'rsatardim. Chirib ketgan ko'krak, ko'krak saratoni. Doktorlar qaytarib yuborgan, chirib ketgan ko'krak ana shu sekin-sekin qotyapti. Tushundingizmi? Telefon nomerini u yozganman, Instagramga qo'yganman o'shani. Telefon nomeri 91lik kod bilan 778-12-25. Balgalov nastoyka sotadi u ayol. Ham arzon. Chiqmagan jondomit ichirib ko'ringlar. Bo'lmasa ko'krak saratoni. Agar metastaza berib yuborsa-chi ko'krak saratoni. Ko'kragini kesdi ham deylik. Metastaza berib yor. Ichkariga o'tib ketsa-chi. Hasan Bulat. O'ng qo'lda ichyapman. Так, номеризни беринг. Сидалишни ушлаб қолишга даво айтинг. Сидалишнивка, эй, тўлиб кетган ҳамма жойда. Ўзи зверобой бор-ку. Зверобой. Зверобой давлабичинг.
40 kun ichsangiz hech qanday siydalish nerv qolmaydi. Tushundingizmi? Boyagi ana borgu argon. Argon 2 oyligi 750 ming ekan. Yonida mazlari ham bor ekan. Qimmatroq, lekin foydasi bo'lsa bor, ko'ringlar yana. O'zlaring bilasizlar. Argon. Koksartrozi emi bormi? Albatta bor. Koksartroz emi bor. Yo, mani nomerim emas, Yulduz. Men o'zimni nomerimni aytmadim. Davolayotgan, ya'niki, ko'krak saratonini davolayotgan ayolning nomerini aytdim sizlarga. O'zimni nomerimni bermadim. Telefon nomerim +99 891lik kod bilan 778-12-25. Tushundingizmi, Yulduz? Gandon suyak yemirilishiga nima dori? Zikrillo. Tushunmadim. Tak, blokirovat qilyapti. Nima so'kyapti? Hayronman. Ha, birodarlar, mana 1300 ta odam o'tiribdi. Bir yomonlik o'tkazdim sizlarga, ha? Vaqtimni ketkazyapman. Zikrillo 137 ni yana zikrullo ekansizmi? Gandon deyapti, suyak yemirilishiga nima dori? Uni qarang. Hayronman. Rahmat, joni sog' bo'lsin zikrullo. Blokirovat qildim. Podorojnik dozini yesa bo'ladi. Yaxshi emas. Odamning asabiga tegadi mana shu narsa. Parkinsonga biron davosi bormi? Bor. Argon nomerini bering, nima foydasi bor? Argon telefon nomeri Argon telefon nomeri Argon. Hozir ko'rsataman sizlarga. Argon telefon nomerini. Argon telefon nomeri. Hozir. Mana Argon telefon nomeri. Argon, Argon. Mazlari ham bor. Ko'rlaringa. Bu reklama emas, aytib qo'yay. Xudo haqqi, menga bir so'm pul bergan joyi yo'q. Xohlang ishoning, xohlang ishonmang. O'zlaringiz bilasizlar. Nomeringiz qaytarib yuboring. Nomerimni aytganim yo'q. Voy baraka topkurlar. Svishka dori bormi? Svishka dori bor. Oddigina podorojnik ham mana shunday svish uchun. Podorojnik, podorojnikni quritib bo'lsa ham ichkariga tiqing, xohlang suvni ichkariga tiqing, o'sha svishka. Yo'q, kalendula lekarstvennaya degan anavi bor. Ya'niki nogutga o'zbekchasida tirnoqgul, tirnoqdan yuvib, tozalab, quritib, talqon qilib svishni ichiga tiqing. Kerak bo'lsa, yoki o'sha kalendula lekarstvennaya, ya'niki nogutga, yoki tirnoqgulni damlab turib, o'sha svishingizni yuving. Tushuntirib oldim-a? Efirni saqlang aka. Xo'p, saqlayman. O'ng qo'limda ichyapman. Mani zaryadim tugayapti. Zaryad chiqqan. Zaryad chiqqani. Valaykum assalom. Suyak yemirilishiga 100 marta video qilganman. Ko'ring. Chuvalchang. Chuvalchang yeya olmaydiganlar bir yil davomida argondan ichar ekansizlar. Bir yil davomida. Bexterev kasalligi davosini ayting, iltimos. Bexterev kasalligi qotib qoladi. Qotib qoladi. Qirg'izistonda bir ayol uchrashtirdi, kelib Toshkentga kelib men bilan uchrashdi. O'g'li Bexterev kasalli. Bir marta efir ham qilganmi u ayol bilan? Chuvalchang bilan davolayapti Bexterev kasalligini.
chuvalchang ham yediradi, ham tashqi tomonidan otni yog'ini bor-ku. Otni yog'ini surtadi. Ya'ni suyaklarni yumshatish uchun. Ham tashqari tomondan, ham ichkari tomondan davolash deydi buni. Tushuntirdimmi? Tovonimda nina sanchgandek og'riq bor, nima qilsa bo'ladi? Demak, tuz bor-da, tuz. Tuz bo'lsa, bo'ya aytdim. Yo'q, bo'ya aytmadim. Tovondagi tuzlarni qanday ketkizsa bo'ladi? Oddiygina karam bilan. Karam yaproq, ya'ni kapusta bilan. Kapustani o'sha karamni bargini bo'yaga, mastapatiyaga qanday ishlatsalar ham, karamni bargini ezasiz, yumshatasiz xullas. Asalni surtasizda o'sha tovoningizga yopishtirib qo'yasiz. Kechqurun bog'lab qo'yasiz. Bir 20 kun qiling, 10 kunga o'zingizga yetib oshadi. Tuzni so'rishning animasi bor-da, xususiyati bor. Agar tashqari tomondan hujum bu, tuzga nisbatan. Agar ichkaridan, ya'ni ki, simichkani, po'stloq bor, nimasi, tomiri bor, o'shani ichasiz yoki sporish, ya'ni ki, qush tili yoki garets ptichi hovlilarda o'sib yotadi, badandagi tuzni yo'qotish. Ana shuni davolab ichishingiz mumkin. Tushuntirdimmi? O'ng qo'lda ichyapti. Nomerimni qoldira olmayman, chunki baribir ko'tarmayman, to'g'ri tushuninglar. Mani kitob o'qishga vaqtim yetmaydi sizlar bilan faqat gaplashsam. После пересадки почки гемоглобин падает. Что делать? Ах, сестра, сестра. После пересадки почки гемоглобин падает. Что делать? Вы до конца жизни будете пить таблетки, да? Вы пьете два раза в день какие-то таблетки. Снижать иммунитет, который снижает иммунитет. Вы же пьете, да? Вы ответьте на вопрос. Вы пьете в данный момент? Да, пьете вы, пьете. А если у вас иммунитет большой будет, повысится, отказ, почка отказ, отказываться будет. Гемоглобин. Морковный сок. Во. Морковный сок и сок красной свеклы для повышения гемоглобина. И печень. Печень животных. Ах, сестра, сестра, пересадка почек. Это не рыщ до конца жизни, два раза в день. Кем-то кем креатина ошкам бюса, креатинин. Креатинин oshayotgan bo'lsa, chur-churchang biogum ustiga. Yo'q, chu biogum ustiga qorningizni og'ritadi. Biogum usti chuvalchangi. Menda zaryadim o'lyapti. 8% zaryadchik. Yatrishnik kerak. Yatrishnik nimaga boray? Toshkentga boray, sizlarga topib beraman. Mana nima bormi? Qizlar, ana ular. Oti nima? Zaryadchik. Kim olib ketdimi? Okay, yatrishnik. Yatrishnik topib beraman. 21 kilo bor. Rossiyadan keltirilgan. Yatrishnik 100 kilo olib keltirildi Rossiyadan. Hozircha o'sha 21 kilo, 1 kilosini o'zim oldim. Biyakov uchrang. Ya, ana, zaryadchik dol. Sakis fos koptu. Есть желчный пузырь в кане. Я видео делал, посмотрите. Икинчи, ойша, икинчи тип сахар гем, видео кагема, көрин. Лейла, шунча телефон кылдым. О, саворга жауап йок ку. Мурлад, унде гап, йозмайла, илтима, саворга жауап йок ку. Силага, мачбур имасма саворга жауап беришке. Noto'g'ri yozmaydi, iltimos, blokirovat qilib tashlayman. Samira, Samira emas. Sizga kim edi? Hakimjon. Unday deb yozmang. 1993.
Majbur emasman, sizni birinchi ko'rib turishim birinchidan. Iltimos. Unday deb yozma, efirda ham o'chirib tashlayman. Siyib qo'yadigan bollarga juda ko'p retseptlar bor. Sizlarga eng osondan aytay. Zveraboy bilan, zveraboy degan giyoh bor, keyin zolotoy tisichnik. Tushundingizmi? Zolotoy ikkovini qo'shib berib ko'rish kerak. Детский массаж Шахноза. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa chirchiqda. Xotira uchun ayting, jigargacha. Jigar uchun nima bo'lgan jigar? Xotira uchun ana o'zimizda gritskiy orex, undan keyin islomiy do'konlarda, ya'ni attorlarda endi tozasini topsangiz kundur bor-ku. Kundur. Kundur yelimi, Arabistondan shu joylardan olib kelinadi. Rus tilida nima deyiladi? Ladan. Ladan deyiladi. Ana shuni bir osh qoshig'ini 1 litrga solingni aralashtiring. 1 soatdan keyin ichishingiz mumkin, chayqab-chayqab. 10 kunda xotirangiz yaxshilanib boshlaydi. Shunday deb yozilgan kitobda. Tushundingizmi? Lekin bu yerga kundurni tashlab yubormang, ustidan suv qo'yavering, to erib ketguncha. Video qilganman. Kechikyapman. Iltimos, zaykatsiyaga gapiring. Olimova. Olimova, tug'ma zaykatsiyami? Qarang, Ibn Sinoning kitobidan bir siz Olimova, siz menga javob yozing-da hozir. Sekin gapirsa yaxshi gapiradimi? Agar shoshilib qolsa zaykatsa qiladimi? Shuni yozing-da, tez bo'ling. Direktga kirmayman, to'g'ri tushuning. Javohir ber, vaqtim yo'q direktga kirishga. Tez yozing-da. Sekin gapirsa yaxshi gapiradimi? Yozing-da. Qirg'iziston, Qirg'izistonga boray degan joyim yo'qda, to'g'ri tushuning. Ko'zlarim xirlashib qolyapti, nima ichayim? Merhaba, 1964, xolajonim. Piyozni suvini tomizing ko'zlaringizga. Sabzi sokini iching. Piyozni soki borki, asalga aralashtirib. Yoki yana bir ikkita narsa bor, hali video qilib qo'yaman. Podorojnik bor-ku, podorojnikni suvini ham qo'ysangiz bo'lar ekan. Yana ki 40 tomir deydi Qozog'iston tilida. Nima xa? Shomuradova, voy zaykatsa sizmi deysiz? Shomuradova, to'liqroq javob bering-da. Varikoz bor, jenskiy tomonlama. Tak, bachadonda varikoz. Sizga kashtan yong'og'i, kashtan yong'og'ini berish kerak. Yoki bir ustozlardan so'rab ko'raman, jenskiy tomonda varikoz. Astrogalam yordam berish kerak sizga. Varikoz uchun juda yaxshida. Astrogal keyin kashtan yong'og'i varikozlarga. Agar topa olsangiz, agar ichkarida bo'lsa, ichkarida bo'lsa varikozga davo bor, kashtan yong'og'i video qo'yganman bu haqida. Bu yerga zaykatsa masalasi, siz qaytadan yozing. Zuluk qo'ysa bo'ladi, ana zo'r narsa. Zuluk varikoz uchun. Zaykatsa tinchlantirish kerak xullas. Tinchlanish kerak. Uspokoyishi, kitobda yozilgan, Ibn Sino kitobda yozilgan, tinchlansagina ana bo'ladi. Tinch holatda sekin gapirsa zaykatsa qilmaydi. Zobga qarshi o'zi aytdim, mana uni zapisni qo'yib qo'yaman, nima deydi? Qo'yib qo'yaman, o'shanga ana qilib ko'rib nima qilasa. Birodarlar, men kechikyapman, asr namozini o'qiganim yo'q, to'g'ri tushuninglar. Yana bir marta aytib o'tay.
suyak bo'g'inlarga, ya'ni ekan. Так. Эфирда ёпишдан олдин. Так, показания. Так. Артроз, артрит, остеохондроз, остеоартроз, остеопороз, коксартроз, полиартрит, спондилёз, дейди. Бир туда касалликларга хуллас. Аргон. Аргон. Ko'ringlar, murojaat qilib ko'ringlar. Bu reklama emas. Telefon nomerini ham qo'yib ko'raman, aytaman. Men aytgan mana sizlarga cho'lchang masalasini. Ay, icholmaydiganlar bemalol murojaat qilinglar. Mana call center 113-0803. Bemalol. Mana shunday narsalar mazlar bilan birga. Bunga qo'shib ikkitami yo bittami? Ha. Mana shu. Mana uni o'zi 2 oyga yetar ekan. Mana shuni o'zi. Tushundingizmi? Men xudo xohlasa, nimani oxirida boraman Toshkentda, hafta oxirida. Salomon bo'lasizlar, men kechikayman, to'g'ri tushuninglar, xo'p. Sotuvda yo'q, faqat zakaz ekan, to'g'ri tushuning. Faqat zakaz, ya'ni call center buni aptekalarda topib bo'lmaydi buni? Yo'q, aptekada yo'q. Aptekada yo'q. Salomat bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Uzr, ming bor uzr. Xo'p, men nimani saqlab qo'yaman. Bemalol nima qilingizlar? Xo'p, yana aytaman, qabulimiz bepul. Qatdan xarid qilamiz. Telefon nomerini yozib qo'ydim-ku, mana telefon nomerini. 78lik kod bilan 113-0803 telefon qilasizlar, sizlarga uylaringizgacha yetkazib berishadi. Doktor Asadbek nechi pul? Ha, o'zingiz doktor kusiz, birodar. Ha, telefon qilavering bemalol. Xo'p. Xorazmga qachon kelasiz? Xudo xohlasa. Salomat bo'lsizlar. Allohga omonatsizlar. Bor, bor, tahoratim bor. Bo'ldi, bo'ldi. Hoz namozimda o'qib olaman. Primoy qachon endi? Vaqtimga qarab. To'g'ri tushuning, uyimda ham ishim bor-da. Men ko'proq kitob o'qishim kerak. Sizlarga bepul ma'lumotni ana yetkazish uchun menga ko'proq ilm kerak. Xudodan shuni so'rayapman-da. Ilm o'rgansamgina sizlarga savollaringizga javob bera olaman. Men o'quvchiman. Men oddiygina talaba ilmman. Hozir Termizdaman, ya'ni Surxondaryo, o'zimda yurtimdaman. Salomat bo'lingizlar, birodarlar.